Navbatdagi lavhamiz ham yana bir jinoyat xususida. Azaldan ota-bobolarimiz bizni poklikka, to'g'rilikka, halol luqma bilan ro'zg'or tebratishga o'rgatishgan. Qolaversa o'zlari ham doimo bunga namuna bo'lgan, ammo oramizda shunday insonlar ham borki, ularni ko'rganda, ular haqida eshitganimizda balki bu o'gitlar ularning quloqlariga chalinmagandir degan xulosaga boramiz. Navoiyda birovning mulkiga ko'z olaytirib, osongina pul orttirishni maqsad qilganlar qo'lga olindi. Ayni kuchga to'lgan va o'qiydigan paytida o'g'irlikni kasb qilganlarning biri 23 yosh, yana biri esa 25 yoshda ekan. Navoiylik 23 yoshli qizga qamoqqa olish ehtiyot chorasi ko'rildi. Chunki u o'zining aytishicha pulga muhtojligi sabab o'g'irlikka qo'l urib, go'zallik salonidagi ayollarning chalg'iganidan foydalangan va u yerda 3 ta qimmatbaho qo'l telefonlarini olib ketgan. Telefon qila olay deb olganman, keyin bermay ketganmanda. Avtobusda men boshqa kelajakdan qaytarilmaydi. Yopiq qozon yopoqligicha qoladi degan xayolda birovning mulkini talantaroj qilib, pullagan va o'z ehtiyojlariga sarflab yuborgan ushbu fuqaroga nisbatan tergov harakatlari boshlandi. O'z taqdiriga befarq munosabatda bo'lgan yosh fuqaro uylamay bosgan qadami uchun qonun oldida javob beradi endi. Albatta, har bir jinoyatni tahlil qilganimizda voqea ishtirokchisi tomonidan qandaydir iz qoldirilgani yoki holatga aloqador boshqa bir predmet diqqatni tortishi aniq. Ammo bu safar qoramollarni o'g'irlashga otlangan shaxs ustamonlik bilan harakat qilgan. Buni qarangki, mazkur jinoyatning ochilishida profilaktika inspektorining kerakligi asqotdi. Mol oldi sotish bilan shug'ullanadigan fuqarolarning ro'yxatini alohida shakllantirib chiqdik. Ularning ichidan alohida toifalar ajratdik. Toifa ajratib bo'lganimizdan so'ng profilaktika inspektorlari bilan birgalikda mol bozorida shug'ullanadigan o'sha dandonlar bo'yicha reytlar tashkil qildik. Reytlar jarayonida biz shubha ostiga qaraydigan, shubha ostiga olgan o'sha haqiqatan fuqaro mazkur jinoyatni sodir etganligi aniqlandi. Bugungi kunda ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasining teginchilar bandlari bilan unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qo'shnimni o'g'il xonasi hovlidan tashqari, hovlining tashqari qismida bo'lib, atrofi o'ralmagan joyda edi. Hech qayerda ishlamayman. Maktabni bitirib, maktabni bitirganman, vaqtincha ishsizman. Qaytib bu jinoyatlarga qo'l urmayman. Tog'ni ursa talqon qiladigan ayni navqiron 20 yoshda ketma-ket o'g'irlik jinoyatini sodir etgan mazkur fuqaro bugun qilmishidan chin dildan afsusda. Ammo so'nggi pushaymon o'zingga dushman deganlaridek, uning bu xatti-harakatiga endi qonuniy baho beriladi. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar.